Sezgan bo'lsangiz, bu yil haroratning sovishi o'rtacha yillik qiymatlardan 10-12 darajaga sovuq, issiq harorat esa 6-10 darajagacha yuqori qiymatlarni tashkil etdi. Bugundan, ya'ni 25-yanvardan boshlab o'tgan hafta oxirida sovuq ob-havoni vujudga keltirgan antisiklonning sovuq periferiyasi ta'siri asta-sekin pasaya boshladi. Sinoptiklar hafta davomida mamlakatimizda iliq havo hukmron bo'lishini ma'lum qilishdi. 26-yanvar kuni respublikaning barcha hududlarida kam bulutli ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Kunduz kunlari havo harorati 3-8 darajacha iliqgacha ko'tariladi. Kechalari 3-6 daraja sovuq atrofida, ba'zi joylarda 8 daraja sovuq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Keyingi kunlarda respublika hududlariga Eron hududlaridan iliq havo massalari kirib kelishi boshlanadi. Barcha hududlarda asosan kam bulutli ob-havo bo'lishi kutilmoqda. Harorat esa asta-sekin ko'tariladi. Bu haftaning oxiriga yaqinlashib, kechalari 0-3 daraja iliq, kunduz kunlari 12-15 daraja iliq atrofida. Bu iqlimiy me'yorlardan 4-6 daraja yuqori bo'lishi kutilmoqda. Hafta davomida ayrim hududlarda bulutli havo kuzatilsa-da, yog'ingarchilik kutilmaydi. 25-27 yanvar kunlari respublikamizning tog'li hududlarida qor ko'chishi xavfi saqlanib turadi.